assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari aziz yurtdoshlar bugungi videomizda sankt peterburg o'zbekiston yo'nalishlari avia aviareyslar haqida ma'lumotlar berib o'tamiz do'stlar ushbu aviareyslar o'zbekiston havo yo'llari tomonidan amalga oshirilayotgan aviareyslar bo'ladi do'stlar Sankt peterburgdan toshkentga samarqandga hamda urganchga reyslar bor do'stlar sankt peterburg toshkent yo'nalishi bo'yicha seshanba si chorshanba hamma shanba kunlari biletlarni olib o'chib ketishingiz mumkin sankt peterburg samarqand yo'nalishi bo'yicha dushanba hamda juma kunlari biletlar bor do'stlar hamda piter urganch yo'nalishlari bo'yicha seshanba si shanba kunlariga biletlar bor do'stlar videomiz keng tarqalishi uchun videoga layk like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang savollarni kommentariyada yozib qoldiring demak to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz do'stlar sankt peterburg toshkent yo'nalishi bo'yicha o'ninchi o'n ikkinchi o'n to'rtinchi o'n yettinchi o'n to'qqizinchi yigirma birinchi yigirma to'rtinchi yigirma oltinchi hamda yigirma sakkizinchi noyabr kunlariga biletlar bor do'stlar bilet narxi o'ttiz besh ming atrofida bo'ladi do'stlar hozirgi kunda kurs ko'tarilib turibdi bizda hozir sayt faqatgina dollarda ko'rsatmoqda keyingi aviareysmiz sankt peterburg samarqandga o'n uchinchi o'n oltinchi yigirmanchi yigirma uchinchi yigirma yettinchi noyabr kunlariga biletlar bor do'stlar bilet narxi o'ttiz besh ming atrofida bo'ladi bu ham to'rt yuz ellik bir rubl 80 sentni tashkil etadi do'stlar keyingi aviareysimiz sankt peterburg urganch yo'nalishi bo'yicha bo'ladi o'ninchi 14 to'rtinchi o'n yettinchi yigirma birinchi yigirma to'rtinchi yigirma sakkizinchi noyabr kunlariga biletlar bor do'stlar bilet narxi boshqa viloyatlarga qaraganda arzonroq 32 ikki ming rubl atrofida bo'ladi bu ya'ni 415 rubl 80 sentni tashkil etadi do'stlar bu o'zbekiston havo yo'llari bagajni ham eslatib o'tamiz bagaj yigirma kilo ruchnoy sakkiz kiloni tashkil etadi do'stlar aziz do'stlar ushbu sayt сsылкasini komentariya va apsaniyadan topishingiz mumkin o'zingizga kerakli sanani tanlab o'zingizga kerakli bo'lgan shaharni tanlab ushbu saytdan aviabiletlarni xarid qilishingiz mumkin do'stlar videomiz yoqqan bo'lsa albatta videoga like bosing kanalga obuna bo'ling savollarni komentariyada yozib qoldiring do'stlar qaysi shahardan qaysi shaharlarga video qilishimizni xohlaysiz mana shular haqida yozib qoldirsangiz keyingi videolarda aytgan shaharlarni chiqarishga harakat qilamiz do'stlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling